Rosa talashib arzon narxga uni hisob berdim jigar. Sirrazi kelib ko'rib baraka qolgan joyi. Navrotlar qilib kelganiga, oldin Black Piano qilinganiga 2023 ideal holatda mokri asfalt. Rangimi qaysi rangimi kommentariy fikrdan yozib olay. Diska 500 dollar diska bilan qo'yilgan ekan. Yaxshi chiroyli ekan. Gaygacha tanirovka ruxsati bor ekan. Gaygacha faqat. Tanirovka ruxsati yo'q. Xo'p, mashinamiz juda ham zo'r holda kelasizlar. Top-toza 23 6-chi pozitsiya mana Premier 2-chisi. Mashina xullas olasiz minasi. Yer hech qanaqa xarajati yo'q hozirgi kunda. Propellergacha 92 qilib kelgan ekan. Diska choy do'stliklari bor. Eshik ochilmasa, kalit yoningizda bo'lsa, o'zi ochib beraveradi. Pulta ochish shart emas, polis olingan. 42250 probek, avtomatik ruchka, luklari bor, hamma yo'g'i mashinani ideal holda turibdi ekan. Xullas mashina olasiz minasiga. Puli 15200 dollar narxi turibdi. Biz obunachilar bir mazza qilsin dedim. Oxir 14800 euro talashib-talashib sizlar uchun gaplashib qo'ydim. Kelib ko'rib, ma'qul bo'lsa bemalol baraka qilsalaring bo'ladi. Farg'ona viloyat Kirgilda turibdi mashinamiz. Juda ham zo'r holatda ekan, hech qanaqa hozirgi kunda xarajati yo'q. Bir tanirovka ruxsat olsalar ham bo'ldi. Qolgan hamma yo'q, yaxshi. Endi balonni ko'rasizlar. Olasizlar, to'rt tuyumcha balon qo'yib olasizlar. Mashina zo'r ekan lekin. Olib mingga yuboradigan sizga. Mashinaga 12 soat qolgan do'stingizga jo'natib qo'ying. Bizning kanalimizga obuna bo'ling.